Salom dostlar, siz YouTube'dagi Ortiqbek Turonov kanalini tomosha qilmoqdasiz. Bugungi dasturimizda dunyodagi eng qimmat velosipedlar top 5 darligi bilan tanishasiz. Videoni ko'rib esa shokka tushmaysiz degan umiddamiz. Qani unda biz videoni boshladik. Ko'rib turgan velosipedingiz KGS Tire 3, narxi esa 30 ming dollar. Texaslik Kevin Soderst 25 yildan buyon maxsus buyumlar olib velosipedlar yaratadi. Eng qimmat velosipedlar o'nligining ekvatorida umrbod kafolatga ega TGS Tire 3 velosipedi turibdi. Uni tayyorlashda individual yondashilgan, uning yuqori narxi velosipedni har bir modelini tayyorlash uchun ketadigan vaqt bilan bog'liq. Sonder yiliga 2-3 ta dona velosiped yasaydi. 4-chi o'rinda Litsped Blade, narxi esa 39 ming dollar. Amerikaning Litsped kompaniyasi asosiy e'tiborini vaznni kamaytirishga qaratgan va bu ularning eng asosiy yutug'iga aylangan. 7 kilogrammlik shosse velosipedi uchun xaridor 39 ming dollar to'lashga tayyor. 3-chi o'rinda esa Beru F1 Systems Factor 001 velosipedi turadi. Narxi esa 40 ming dollar. Yengilligi va ajoyib ko'rinishi bilan ajralib turadigan ushbu velosipedni Formula 1 superkarlari uchun ehtiyot qismlar ishlab chiqaradigan Beru kompaniyasi yaratgan. Velosiped karbondan yasalgan. Model shosseda yurish uchun mo'ljallangan. 2-chi o'rinda esa Aurmania Crystal Edition Gold Biki. Narxi esa 101 ming dollar. Ko'rinishidan oddiy velosipedga o'xshasa-da, Shvetsariyaning Aurmania kompaniyasi premium klassdagi velosipedlar ishlab chiqarishi 2008 yildan bozorga chegaralangan miqdorda velosipedlarni taqdim etdi. Ushbu toychoq tilla va Swarovski toshlari bilan o'ralgan. O'rindiq va rulda ko'ja kiydirilgan. 101 ming dollar evaziga esa velosipedni dunyoning istalgan nuqtasiga yetkazib berishadi. Va nihoyat 1-chi o'rinda esa House of Salt Gold velosipedi o'rin olgan. Narxi esa e'tibor bering 1 million dollar. Oltin, platina, qimmatbaho toshlar qandaydir qimmat buyumdan darak beradi. To'g'rimi? Oltin velosipedda sayr qilish kimning g'oyasi ekanligini bilmadik-ku. Lekin bunday modellar ham ishlab chiqarilgan. Bir qator kompaniyalar o'zlarining oltin velosipedlarini bozorga chiqarishgan. Ularning narxi velosipedda ishlatilgan qimmatbaho metallarning miqdoriga qarab 90 mingdan 400 ming dollargacha yetishi mumkin. Ammo House of Soil Gold velosipedi 24 karatli oltin, sapfir va qora olmosni ham o'z ichiga olgan. Bunday 1 million dollarlik velosipedlar bor yo'g'i 13 dona ishlab chiqarilgan. Shu bilan video rolikni yakunlaymiz. Videoga bitta dona like bosib qo'ysangiz 1 million dollarlik velosipedni sotib olgandek xursand bo'lardim.